Shu paytda ham Gentra narx tushadimi? Onasini emsin, endi sotolmayapman. Nech bilmam Gentra. O, Gentrami? Hozir 1 minut. Alo aka, Gentrani sotib olish kerak edi. Kela olasizlarmi? Gentra kimniki? Maniki. Shaharda eng zo'r mashina Kenayim Gentrasi. Faqat ishga qatnagan zo'r Kenayim Gentrasi. Yili 2013, lekin yurgan masofasi atiga 18 ming Kenayim Gentrasi. Yaxshilab qarab chiqdim, bo'yalmagan kraskasi. Yoshiga nisbatan zo'r qarasas dayanasi. Bittayam yama ko'rmagan mashinani diskasi. Mexanika bo'lsayam eng oxirgi pozitsiyasi. Bo'lishi 18 ming Kenayim Gentrasi. Baraka qiling biroz zo'r Kenayim Gentrasi. Oltita ichar benzin yo'q shaharda bunaqasi. Shaharda eng zo'r mashina Kenayim Gentrasi. Yaxshi kunlaringizga haydang, boy. Rahmat aka, bitta Jiguli bor, sotib bera olasizlarmi? Kenayli Jiguli haydaymidi? Bugundan boshlab haydaydi. Shaharda eng zo'r mashina Kenayim Jigulisi.